O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2017 yil 2 martdagi 116 son qaroriga muvofiq amaldagi milliy haydovchilik guvohnomalarini yangi namunadagi milliy haydovchilik guvohnomalariga almashtirishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu qaror talablariga ko'ra 2022 yilning 1 yanvaridan boshlab eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari hamda avtomoto transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganlik to'g'risidagi guvohnomalar haqiqiy emas deb topiladi va shunday guvohnomalar bilan transport vositasini boshqargan haydovchilik ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135 moddasiga ko'ra ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Hozirgi kunga kelib Toshkent viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan shu kunga qadar viloyatdagi mavjud eski nusxadagi haydovchilik guvohnomalarining 65% yangisiga almashtirildi. Hozirgi kunda Toshkent viloyatida ro'yxatda turuvchi qariyb 63% haydovchilarimiz o'z haydovchilik guvohnomalarini yangi namunadagi haydovchilik guvohnomalariga almashtirdilar. Qolgan haydovchilik guvohnomasini almashtirgan fuqarolarimizga shuni eslatib o'tamizki, 2022 yil 1 yanvardan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari haqiqiy emas deb hisoblanadi. Shu sababli Toshkent viloyatida istiqomat qiluvchi haydovchilardan viloyat hududida joylashgan 6 tumanlar aro ro'yxatlash va imtihon olish bo'limlariga borib, haydovchilik guvohnomalarini almashtirish tavsiya etiladi. Hozirgi kunda ushbu ro'yxatlash va imtihon olish bo'limlarida hech qanday navbatlar mavjud emas, hech qanday muammolarsiz haydovchilik guvohnomalarini almashtirsalar bo'ladilar. Ma'lumot o'rinda aytishim lozimki, eski nusxadagi haydovchilik guvohnomasini yangisiga almashtirish uchun faqatgina fuqarolik pasporti talab etiladi. Shuningdek, eski guvohnomani yangisiga almashtirish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 70% miqdorda to'lov undiriladi. Qirg'izlardan biri shopirlik qilib, haydab eski pravda yurardim. Bugün yangisini almashtirishga kirdim. 10 mingda tayyorlab berishdi. Ichki xodimlariga juda katta rahmat. Vaqtimni ketkizmadi. Bir pasta to'g'irlab berishdi. 2001 yil prava oldim. Mana 2021 yil prava olishtirib olman. 10 minutda almashtirib berishdi. Siz qolganlarga tavsiya qilaman. Kelinglar almashtiringlar. 10 minutda almashtirib berishyapti. Unutmang, yangi nusxadagi haydovchilik guvohnomalariga egasining shaxsi tasdiqlovchi rasmiy davlat hujjati maqomi berilgan. Agar siz safarga chiqqaningiz bo'lsangiz, bu guvohnoma bilan aeroport va vokzallarga bilet olishingiz mumkin. Mehmonxonalarda bemalol joylashishingiz mumkin. Shunday ekan, shoshiling, muddat oz qoldi.